Moskvaning tap qoldik. Endi boshlasak ham bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga. Mani Sumit va men Koreyaning Busan shahrida joylashgan Dongan universitetining 1-kurs talabasiman. Va bu kanalni ochishdan asosiy maqsadim Koreyaga ketgan va Koreyaga eng kelgan o'zbek talabalarga kerakli va foydali ma'lumotlarni berib borish. Va birinchi videoyimda sizlarga o'zimning universitetimni tashqi ko'rinishi bilan tanishtirmoqchiman. Mana orqamda turgan universitetim. Umid qilamanki, bugungi videoyim qiziqarli chiqadi. Va karantin qoidalariga rioya qilib, xo'p, mana maskani ham topib oldik. Endi boshlasak ham bo'ladi. Mana bu mana universitetim. Universitetim 5 ta blokdan iborat. Xudolisi bugun sizlarga hamma bloklarni tashqi ko'rinishini ko'rsatishga ulguraman. Xo'p. To'g'ri ko'rib turganingizlar, bu universitet muzeyi. Orqasidagi ikkitasi universitet o'quv markazlari, u yerda asosan darslar bo'ladi. O'ng chap tarafida joylashgan universitet kutubxonasi va o'ng tarafida joylashgan universitet ofis. Xo'p, universitetimni o'ng tarafida joylashgan B2 blok bilan tanishtiraman. Birinchi. Xo'p. Baland. Sal yaqinroq boramiz. Hop, mana. Bu B2 blok. Oldida B3 blok bor. Mana endi muzeyni ko'rsataman, tashqi ko'rinishini. Universitet muzeyi. Nolisi keyingi videolarimda muzey ichini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Juda chiroyli. Mana universitetimni to'g'risida turibman. Bugun ikkita joyni ko'rsataman sizlarga. Mana universitetimni ikkita binosi bor, ikkita blok bu yoqda ham. Uzunroq binoni eng tepasiga chiqamiz, xudo xolasa. I mana universitetda kutubxonasi, kutubxonasining terrasasi bor. Mana shu terrasasiga bu yoqdan chiqamiz, u yoqda ham chiroyli manzarani ko'rish mumkin. Qani ketdik. Mana universitet kutubxonasi. Hozir asosiy kirish joyini ko'rsataman. Talabalar kirib tahsil oladigan joy. Bundan ko'rsatib ketaman. Bu universitet parkovkasi. Mana bu xona, o'qotdi. Bino. Bu mana 5-chi blok. Hop, hozir birinchi bo'lsa, bu yerga o'tamiz. Bu joy balkon desang ham bo'ladi. Bu yerda yana terrasa. Bu yerda oppagan odam chiqib. Yomg'irli kun bo'lgan uchun bu yerda skameykalar bo'lardi, skameykalarni olib tashlashgan. Lekin havo ochiq bo'lganda skameykalar qo'yiladi. Bu
skameyka topdik. Bu yerda bemalol. Mana odamlar o'tirishibdi. Universitetimizda. Ha, orqa tarafi. Bu yerda. Bu yerda. Mana shu binoni baland nuqtasiga chiqamiz. Harakat ko'ramiz. Mana universitetimizga kirish joyi. Bu yerda asosan haftaning oddiy kunlarida temperatura tekshiriladi. Yo'qi yoziladi. O'zini programmalari bor. Telefondan QR kod skaner qilinib, ichkariga kirib ketiladi. Xo'p, bu kirish joyi. Mana bu joy Ehson devori desa bo'ladi. Endi tepaga ko'tarilamiz. Xo'p, shuni o'zida bitta qiziqlarni o'tib o'taman. Bitta lift juft etajligi bittasi tok etajligi chiqadi. Ha. Bu degani bittasi bilan faqat 1, 3, 5, 7 shunaqa etajligi. Bunisi bilan faqat tok etajligi. Bosamiz. Ana. Deyarli yaqin qoldi. Mana universitetimiz. Bu yerdagi ikkinchi asro bino. Bu yerdan shahar deyarli butunlay ko'rinadi. Eng baland nuqtasi bo'ladi. Oldik. Endi yo'lga chiqib boramiz. Universitetimizning oldi ko'rinishi. Bu boyagi muzey, boya video boshlangan joy. Xo'pana, kutubxona. Bizlar hozir bu dumaloq terrasaga chiqamiz. And I'm gonna be
o'zim xohlagan joylarni ko'rsatishga ulgurdim. Shu eng baland nuqtasiga chiqdik va bu mana universitetimiz kutubxonasi. Ajoyib terrasasi bilan. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. O'ylaymanki, sizlarga juda qiziq bo'ldi. Va ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerak, bu o'qishga hujjat topshirishimga katta yordam berib, o'z hissasini qo'shgan Sanjar aka va Discovery Group jamoasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Siz ham o'z omadingizni bu o'qishga hujjat topshirib ko'rishingiz mumkin. Buning uchun Sanjar aka va Discovery Group jamoasining kontakt ma'lumotlarini opisaniyada yozib qoldiraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha. Samol bo'yin turgan iltimos bir pas. Zam o'z